hayajon nima bo'ladi unda? Kuchli bo'ladi. O'ta darajada hayajoni kuchli bo'ladi. Keyin kitobchaga mana bu savollar kitobiga belgilashda ikki xil holati bor. Kimdir shunday qaraydida, savolni o'qiydida, kitobchaga nima qilib ketaveradi? Belgilab ketaveradi. Respublikamizda bugungi kunga kelib har yili 1 million nafardan ortiq abituriyentlar oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun hujjat topshiradi. Ular imtihon kuniga kelganida asosan qanday xatoga yo'l qo'yishadi? U hujjat topshiryapti-da, hujjatda qaray nima qilyapti? Qashqadaryo degan joyiga Qoraqalpog'iston deb qo'yapti. Qarshi degan joyiga Qo'qon deb qo'yapti, imtihon topshiradigan joyingiz degan paytda. Mana shunaqa imtihon kuni kelyapti bizga masalan. Men imtihonga kiraman. Ruxsatnomasida u o'sha payt Qo'qonda bo'lish kerak. Yoki Nukusda bo'lish kerak, Qoraqalpog'iston. Bu hozir bizlarga bunday kulgili tuyuladi-da, lekin bu kamchiligimiz, ko'pchiligimiz o'sha shaxsiy kabinetga kirib o'zimizni qani men imtihon topshiradigan joyim qayer ekan? Qaysi yo'nalishga topshir? Adashmi? O'sha programma ma'lum vaqt ishlab turadi-ku, o'sha paytda o'zgartirishingiz mumkin. Yopilgandan keyin uni hech kim o'zgartira olmaydi. Davlat test sinovlari borasidagi yangiliklar viloyatimizning yoshlar markazida tashkil etilgan abituriyentlar va Davlat test markazi Qashqadaryo viloyat bo'limi xodimlari ishtirokidagi uchrashuvda so'z yuritildi va yoshlarga O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 14-maydagi oliy ta'lim muassasalariga test sinovlari orqali qabul qilish tizimini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilishda milliy hamda xalqaro baholash tizimlari sertifikatlarini tatbiq etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bo'yicha o'tkaziladigan test sinovlaridagi qator o'zgarishlar borasida ma'lumotlar taqdim etildi. Davlat test markazi faoliyatiga doir yangiliklar bilan o'quvchilarni tanishtirdik. Oliy ta'lim muassasalarida hujjat topshirish tartiblari, fanlar majmuasi hamda unga ajratilgan vaqtlar bo'yicha ma'lumotlar berib o'tildi. Unga ko'ra, joriy yil kirish imtihonlarida 2 ta asosiy fan va 3 ta majburiy fanlarga jami 3,5 soat vaqt ajratiladi. Shunday, o'sha blok o'zgarmaydi, ba'zi 5 ta tanlov bor. Agar cheksiz bo'ladigan bo'lsa, masalan, ximiya, biologiya bo'ladigan bo'lsa, respublikani davlat o'zlarining qaysisiga ximiya, biologiya imtihon bo'ladigan bo'lsa, cheksiz hammasiga qatnashasiz-da. Shunday bo'ladi. Hali bu lekin tasdiqlanmadi. Bundan tashqari Davlat test markazi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar, qabul qilinayotgan qaror va farmonlarning mazmun mohiyati yuzasidan ham tushunchalar berildi. Davlatimiz rahbarining 2020 yil 3 dekabrdagi iqtidorli yoshlarni saralab olish tizimi va akademik litseylar faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan mart va aprel oylarida ilk bor respublika akademik litseylari bitiruvchi o'quvchilarining chet tilini bilish darajasini aniqlash imtihonlari Davlat test markazi tomonidan o'tkazilgandi. Bunda test sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tgan Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti, Qarshi davlat universiteti va Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Qarshi filiali akademik litseylari bitiruvchi o'quvchilarining sertifikatlari topshirildi. Ushbu imtiyozni qo'lga kiritgan Feruza Uralova o'zining kelajakdagi rejalari bilan o'rtoqlashdi. Bek sertifikat bilan men o'zimning yo'nalishim bo'yicha 1-blok bo'yicha test yetishmaslik imkoniyatiga ega bo'laman. Ya'ni bu yil Jahon tillari universitetiga topshirib, Germaniyada o'qishimni davom ettirmoqchiman va tarjimon bo'lmoqchiman. Bu uchun menga Bek sertifikat juda ham katta o'ringa, ahamiyatga ega. Shuningdek, tadbir so'ngida o'quvchi yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollarini Davlat test markazi xodimlari tomon yo'lladilar va o'zlariga kerakli bo'lgan javoblarni oldilar. Bu kabi tashkil etilayotgan uchrashuvlar yoshlarni huquqiy savodxonligini oshiribgina qolmay, balki ularni test sinovlariga kirish oldidan o'ziga xos tayyorgarlik vazifasini ham bajarib beradi.